Assalomu alaykum, assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari. Akalar, biz video syomkalarimiz Namangan tumani, Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaoron qishlog'ida olib boryapmiz. Akalar, xudo xohlasa bu kanalimiz yangi. Xudo xohlasa sal поддержка larni qo'ylar, faqat udorlarni chiqarishga harakat qilamiz, hurmatli obunachilar, xudo xohlasa. Hafta kuniga seshanba 16 dekabr 2025 yil. Qo'chqorda, Arashan qo'chqorda bor va shu o'ta liderlardan so'raganlar, hurmatli obunachilar, to'rdona aka ukalar, xudo xohlasa o'ta danaklari qo'chqorlar bor, bo'ylari 80 dan 85 ga, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa o'ta zo'rlardan so'raganlar, стойка larni ko'rishlari mumkin. To'rdona bor, hurmatli obunachilar, bo'ylari xudo xohlasa 80 dan 85 ga, hali qo'zi narsa, hurmatli obunachilar. Mana стойка larni ham ko'ryapsizlar, mana qo'zilarni. Mana горбунос o'ta kuchli ekan, mana shu qo'chqor bor, o'ta красавчик ekan. Mashalloh. Va shu udorlardan so'raganlarga, hurmatli aka ukalar, o'ta qo'chqorni ham zo'rlaridan so'raganlarga вообще mana, hurmatli obunachilar, стойка larni ko'ryapsizlarmi? Toza Qirg'iziston Bishkek qo'zi qo'chqorlari. Xudo xohlasa qo'chqorlar, baqsangiz xudo xohlasa o'ta danak bo'ladigan qo'chqorlar. Вообще hammasini dumbasi tikka, xudo xohlasa разрез i bor. Umuman dumbasi osilmaydigan sortdan so'raganlarga o'ta danaklar, hurmatli obunachilar. Вообще zo'ridan boqaman deganlarga mana zo'rlardan keldi. Xudo xohlasa, hurmatli obunachilar, buni biz xudo xohlasa bu kanalda yangimiz. Endi kanalni sekin-sekin rivojlantirib olamiz qo'ldan kelgancha. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lish esdan chiqmasin. Hurmatli obunachilar, bittadan like bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirishlaringiz mumkin. Zo'ridan boqaman deganlarga xudo xohlasa o'ta hammasi zo'r. Quloqlari 19 dan 20 ga chiqsa, xudo xohlasa shunaqa chiqadi. Lekin o'ta danak. Baqsangiz bo'ladigan qo'chqorlar. Вообще kachovlari mana hammasi zo'r. Xo'sh, hurmatli obunachilar, xudo xohlasa bo'ladigan narxi bo'ladi. To'rtalasi bir joyga bo'lsa, oxirgi narxi 7 million 500 ming so'mdan, доставка si Samarqandga ketaveradi. Telefon qilgan odamga ozmas xayriga o'tib beriladi, aloqa chiqaverasiz. Xudo xohlasa endi mana qo'ridag'ilar endi обзор qilamiz, hurmatli obunachilar, mana. Mana qo'chqorchalar o'ta zo'rlardan so'raganlarga go'sht yo'nalishda bular xudo xohlasa вообще zo'rlardan so'raganlarga mana shuni yemni berib tashlaysiz, ketaveradi. Hurmatli obunachilar, mana hurmatli obunachilar, bu qo'chqorchalarimiz bo'ylari xudo xohlasa 70 dan 75 80 ga davr bor ekan. Bu yerda har xil ekan, hurmatli obunachilar. Go'sht yo'nalishda xudo xohlasa zo'rlardan boqaman deganlar birpasi shuni yem tashlaysiz, birpas xudo xohlasa yetiladi. Uchoy yaxshi mehr bilan qarasangiz xudo xohlasa qurbonlikqa tayyor bo'ladiganlardan. Bular narxiga keladigan bo'lsa, hurmatli obunachilar, narxi 4 million 500 ming so'mdan 4 million so'mga bor ekan. 4 milliondan 4,5 millionga xudo xohlasa. Telefon qilgan odamni bitta olsangiz ham xudo xohlasa доставка si vodiy bo'ylab ikkita, uchta, to'rtta olsangiz доставка si Toshkentga ketaveradi bularga. Kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqaverasiz. Xudo xohlasa mana yerda mana bunda bo'g'oz qo'ylarimiz ham bor ekan. 4 tish, 6 tish, 8 tish. Bu yerda 3 dona, 4 dona. Mana qo'y hali qochmagan ekan. Mana endi bu ham mana shu qo'chqor irg'iyapti ekan, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa вообще zo'rlardan boqaman deganlarga mana shu qo'ylarni tavsiya qilaman. Bo'g'oz xudo xohlasa hammasi qochgan. Mana hurmatli obunachilar, mana yelinlari ham yelin tashlab qo'ygan. Hammasi yelin bor. Xudo xohlasa narxidan so'raganlarga. Bular narxiga keladigan bo'lsak, narxi hurmatli obunachilar 5 million 900 ming so'mdan, 6 million emas, 5 million 900 ming so'mdan xayri bor, telefon qilgan odam ishi bitadi. Agar borib ko'ramiz deganlarga xudo xohlasa lokatsiya tashlab beriladi, aloqa chiqaverasizlar. Videolarimiz xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Xudo xohlasa bundan faqat zo'rlarni chiqarishga harakat qilamiz.